Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh. Ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Ve neşhedü en la ilâhe illallah vahdehu la şerîke leh. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûluh. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teâlâ ve berekâtuh. Tasavvuf hakkında. Bazı ülkelerimiz tasavvuf, sufi, tarikat dese seskenip getirdi. Küfür, şirk, küfür, şirk. Yani tasavvuf deyende fakat gene şuna sana düşünedi. Şaşırmayı duruyorlar biraderler. Tasavvufta aslı nime, kayırdan kegen, dinde bu nesanın aslı asası var mı? Tasavvuf kaysa asırların biri devam etip geliyordu. Tasavvufun vakilleri bugün ulu ulamalardan kimler var? Tasavvufsiz bilan bizga nimani ta'lim beradi? Xabardor bo'lsak, tasavvuf degandaylar seskanib keta olmaymiz. Bu gapni bekorga aytmayapman. Bir shogirdimizga aytamiz bir uka. Men sizga domlangizni eshitmayman ma'ruzalarini. Qulluq olsin, tabriklayman. Deyish kerak. Nimaga desa, sizga domlangiz sufiylarni kofir demaydi, o'shuncha eshitmayman demiş. Öşü tasavvufta şirk küfür deyken belki zalalat deyken biraderlerimizden sorasız tasavvuf hakkında ne mi bilasız? Tasavvuf hakkında bir anda kitap okuyan mısınız? Hakiki tasavvuf yolunu çeken, hakiki bir sufi adamı görüyen mısınız? Muamele kıyan mısınız? Yok. Onda hayaldan kafir deyapsız buna. Menge şuna kadar değişken deydi. Şunun için biraderler tillarimizni kofir, fosiq, munofiq, yegani harom, ichgani harom, yotgani zino deyishlikka choqqon bo'lib ketganligi ayni mana shu tasavvuf degan ilmdan uzoqligimizning belgisi. Mana ko'ramiz oyatlar, hadislar, ulamolarning so'zlarini va tarixga murojaat qilamiz. Bugun faqat tasavvuf haqida gaplashamiz. Toki tasavvuf haqida ozgina bizda tasavvur bo'lsin. O'zbek tiliga tarjima qilingan kitoblarimiz mana asta-sekin ko'payib boryapti. Tasavvuf ilmiga tegishlik. Shulardan birinchilaridan marhum Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining qalamiga mansub Tasavvuf haqida tasavvur degan kichkinagina kitobcha bor. Olib o'qib ko'ringlar-da. O'sha tasavvufda shirk zalolat degan birodarlar kitob o'qimaysizlar o'zingizlar. O'qib ko'ringlar-da. Ozgina. Tasavvuf bu tazkiyatun nafsdir. Tazkiyatun nafs, nafsini poklashlik. A'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, yatlu alayhim ayatihi, wa yuzakkihim, wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah Ta'ala Jum'a surasida marhamat qiladi. U Alloh ummiylar orasiga o'zlaridan bo'lgan, ularga Qur'on oyatlarini tilovat qiladigan, ularning nafslarini poklaydigan hamda ularga kitob, Qur'on va hikmat hadisni o'rgatadigan bir payg'ambarni yuborgan zotdir. Shak shubhasiz ular o'zlariga payg'ambar kelishdan ilgari ochiq zalolatda edilar. Mana yuzakkihim, ularni poklaydi dedi Alloh taolo. Tazkiya degani poklanish degani. Tasavvuf degani birodalar, tazkiyatu nafs, insonni nafsini poklashlik haqidagi ilm. Mana shu ilmdan xabarimiz bormi? Nafsni kasalliklari, illatlari nima edi bu? Kibr edi, riyo edi, ujub edi, hasad edi, g'urur edi. Mana shu kasallarni muolaja qiladigan ilm, nafsni tarbiya qiladigan ilm tasavvuf deyiladi. Mashhur hadis Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu rivoyat qilgan bu hadisni u kishi aytadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzurida o'tirgan edik. To'satdan kiyimlari oppoq, soch-soqoli tim qora, ustida safar alomatlari ko'rinmaydigan, oramizda hech kim uni tanimaydigan bir kishi chiqdi va payg'ambar alayhisolatu vasallam oldiga borib o'tirdi. Tizzasini u kishining tizzalariga taqab, ikki qo'lini o'zining soniga qo'yib bir qancha savollarni so'radi. Kelib
Ey Muhammed, menga İslam haqida xabar bering, dedi bu yerga notanish kishi. Umar ibn Xattob aytadi, musofir deylik desek, kiyimlari oppoq, soch-soqoli qop-qora. Xuddi uydan hozir yuvinib chiqqandek, xuddi Madina ahlidek yangi kiyim bilan turibdi. Endi Madina ahlimikan desek, birortamiz tanimayapmiz deydi. Bu Jabroil alayhissalom edi. Musulmonlarga dinida bilish kerak bo'lgan narsalarni savol berib payg'ambarimiz o'rgatib ketgan edi. Islom nima? Rasululloh aytib berdilar, Islom kalima keltirishing, namoz o'qishing, shu 5 ta narsa. To'g'ri aytdingiz dedi. Sahobalar yana hayron bo'lishdi. Kim ekan bu Rasulullohdan savol sorab, yana tasdiqlab qo'yibdi. Xuddi teshirayotgandek, to'g'ri aytdingiz. Menga iymon haqida xabar bering. Rasululloh aytdilar, Allohga iymon keltirishing, qiyomatga, kitoblarga, xullas iymonning 7 ta rukuni. So'ngra payg'ambarimiz javob bergandan keyin u kishi aytdiki, "Akhbirni anil ihsan." İhsan haqida menga xabar bering. Rasululloh aytdilar, "Al-ihsan an ta'budallohi ka'annaka tarohu fa in lam takun tarohu fa innahu yaraka." İhsan haqida xabar bering. Payg'ambarimiz aytdilar, "Allohga uni ko'rib turgandek ibodat qilishing." İhsan Allohni ko'rib tursangiz qanaqa ibodat qilar edingiz? Mana shu maqom, mana shu martaba ihsan. Gerçi sen onu körmeyken bulsan ham Allah seni körüp durdu. Bana şu ihsan mertebesi buradalar. Tasavvuf buladı. Keyin kıyametinin alamatları hakkında soradılar. Soradı Cebrail Aleyhisselam. Keyin çıkıp gitti. Boyagi notanış kişi çıkıp gitkenden keyin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Umar. Atadri imani sail. Ey Umar. Saval sorugen kimliğini bilesin mi? Allah ve Resulü böyle uçurak deyip cevap verdi bu sahaba. Bu Cibril idi. Sizlerge dinilerde talim bergeni kirdi. Hadis tügadı. Şu hadis, buradalar, Cebrail Aleyhisselam'ın bana şu hadisi dinimizi üçte üstününü körsatıp verdi. Üçkü bölüp verdi. Din ne? Din İslam, iman, ihsan. Bana şu üçte rükünün bittesi, üçüncüsü ihsan buladı. İnsan İslam'ını, imanını tuzatı bo'lganidan keyin etibor berish kerak bo'lgan birinchi narsa ihson bo'ladi. İslam, imon, ihson. İslam. İslam'ını nima ekanligini bizga ta'lim beradigan ilmni nomi fiqh deyiladi. İmonni nima ekanligini bizga ta'lim beradigan ilmni nomi aqida deyiladi. İhson martabasini ta'lim beradigan ilmda nomi tasavvuf deyiladi. Tushunarlimi, ukalar? Tasavvuf shirk, sufi mushrik degani shoshilmanglar. Mana shu tasavvufdan, nafs tarbiyasidan, tazkiyatu nafsdan uzoq bo'lgan odam axloqi chataq bo'ladi. Mana shu dinimizni asosiy 3-4 rukuni sanalganda 3-uchinchisi tasavvufdan bexabar bo'lgan odam kofir, fosiq, munofiq deyiladi. Mana shu odamlarda axloqi yaxshi bo'lmaydi. Mana shu odamlar kibrli bo'ladi. O'zingizlar ham bilasizlar buni. Demek ihson martabasi mana shu tasavvuf ilmi o'rgatar ekan bu narsani. Allohni ko'rib tursangiz, Allohni ko'rsangiz, ibodatingiz qanaqa bo'lar edi? Endi Allohni ko'ra olmaysiz. Alloh meni ko'rib turibdi deb his qilib turib, Allohni muroqabasini, kuzatuvini his qilib turib namoz o'qisangiz, ibodat qilsangiz qanaqa bo'lar edi? Shuning uchun biz namozni esnaymiz-da. Shuning uchun namozni nechinchi rakatda turganimizni topa olmay qolamiz. Shuning uchun zikr aytsak ham xayolimiz har yoqqa ketaveradi. Chunki bizni qilayotgan ibodatlarimizda Alloh meni ko'rib turibdi degan his nochor. Mana endi Shayx hazratlarining tasavvuf haqidagi tasavvur degan kitobidan bir qancha iqtiboslarni keltiramiz. Tasavvuf haqida berilgan ta'riflar. Tasavvuf nima? Shar'iy odoblari ila zohirda turib, uning hukmini botinda ko'rish. Shuningdek, shar'iy odoblar ila botinda turib, uning hukmini zohirda ko'rsatish. Shar'iy hukmlarni insonni zohirida qanday ko'rinsa, botinida ham shunday bo'lishligi kerak. Yana bir ta'rifi. U bir mazhab bo'lib maqsadi qalbni Allohdan boshqadan xoli qilish. Xoliqqa
ihlas ile ibadet kılış, hem de ondan başkasından acıralış ile ruhunu kudusiyet alamaya alıp çıkışlıydır. Kalbini fakat Allah'a bağlaşlık. Tasavvufun yana bir de tarifi. Tasavvuf bir ilim olup, o ile nefsinin ahvalı, yakşı ve yamanı, onun yamanını pakilaş yolu, yakşısını ziynetlaş yolu, Allah Ta'ala tamamen yürüyüş keyfiyeti ve onge tamamen kaç üslubu örgeneledi. Yani Allah'tan, başkadan panah soramazlık. Tasavvuf yana bir tarifi. Tasavvuf, her bir yamandan halı buluş, her bir yakşıdan ibret alış ile kurbetge ve vesalge erişiştir. O, insanını kayta bina kılış ve onu her bir fikir, söz, iş, niyette Rabbisi'ye bağlaştır. Tasavvuf şuna kanasıyken, nimesi küfür eken bunu, nimesi şirk eken. Biz yaşlar şuna kadar zamanda şey yapız ki, kitap okuyanı takatımız yok. Öşe bir minütlük, iki minütlük internetteki rolüydü körüp koyamız da bir nasıl hakkında tasavvurda şakillantır olamız. Şimdi öşe rolüydü koyanlar kimler, bilasılar mı? Yok. Neme maksatta koyan, bilasılar mı? Yok. Bazı da umuman yapırken yapırken alakası bulmayan videoda koyup durup özü haklıken tarifte verip koyardı da haliki videoda yaman körüp durur orasız. O halen ki bu yapırken yapken o videoda alakası yok. Tasavvuf hakkında tasavvur diyen kitapta okuyan adam kol kötü alıp koysun. Boladı mintege bir tötte. Minteden tötte adam kol kötü yaptı. Bana okuyanlardan soruyla da nemeli gene. Şirk varakken bir yada, küfür varakken bir yada, o yada ayetliyken nasana bizde ondan bir yem yok buradalar. Allah Teala Kur'an'da merhamet kıladı. Estaizu billah. Kema arsalna fikum rasulan minkum yatlu aleykum ayatina. Şuningdek dedi Allah Teala, sizlerge özleringizden bulgen, sizlerge bizning ayetlerimizi tilavat kılıp beredigen, sizlerini pakileydigen, bana şu nafslarını pakileydigen, sizlerge kitap ve hikmetini örgetedigen ve bilmegen narsalaringizni bildirgen bir peygamber yubardik. Bana peygamberi yubardik deyipti Allah Teala, peygamberde işi ne miyken? Birincisi, tallav alınken peygamber eken, özüylerden boyken, ayetlerini tilavat kılıp bererken, sizlerini pakilerken, kitabını örgeterken, hikmetini örgeterken, bilmeydigen nasihlerde örgeterken. Muhammed Aleyhisselam'ın vazifesi Katar'ı da nafsını pakileşle yine eti yaptı. Buradalar, tasavvufta zalalat dişke şaşırmayalık, tasavvufta üşeken mutasavvif sofularını kafir dişke şaşırmayalık, sofi degen de uyağdan buyağdan yuluk malumatlar, uzuk yuluk malumatlı videoları körü yaptırıp sofilerini kafir dişke şaşırmayalık buradalar. Çünkü bir Müslüman'da siz, o Müslüman bulup durgen halatı da kafir bu deseyiz, ya ki sen kafirsen deseyiz, onda şu küfür sıfatı bosa, sizi kafir deyince yapıyız, onge bari yapışadı. Eğer siz kafir deyken adamda şu küfür sıfatı bulmasa, mu'minini kafir deyken için özünüz kafir bulasız. Sizge kereye mi şunarsa? Ben bu damlayızı maruzasını eşitmeyim ben. Demek ya, çünkü sofilerde kafir demiydi. Kim aydı senge sofilerini kafir de? Yani kaytarabet yapan, YouTube'da bitti ki de rolüydü körüp, bazı bir adamlarda kılıkken hatta hareketleri, nacoya, şeriatke, toru kemirgen işlerini körsatıp durup, bana şu haması sofi dese, insaptan buladı mı? Ama o kışlağda bitti bir ahlakı bozuk, bir toparlanıcı adam bulsa, şu kışlağı ahlı haması şuna kadar dese, insaptan buladı mı? İbn-i Hacer Askalani buradalar, sofilerini, velilerine kerametleri hakkında Allah'ı da bab açken kitabı da. İbn-i Kayyum Cevzi hem sofiliği de tanıyken. Kitap okuyorlar için çünküler. Tasavvuf buradalar. Kanaka ilim. Nimanı talim bir adam. Ali İbn-i Abi Talib raziyallahu anh'unu takvaya birgen tarifi var. Takva ne medese? Ali raziyallahu anh'u bir tarifini birgen tasavvuf egeleri şu mana şu tarifini mahkem üçleşadı. At-taqva al-khawfu minel celil
Val amalu bit tanzil va rido bil qalil va istidadun li yawmir rahil deydi Ali roziyallohu anhu. Taqvo nima? Taqvo deydi Ali roziyallohu anhu. Jalildan qo'rqish, Allohdan qo'rqish. Tanzil bilan amal qilish, Qur'on bilan amal qilish, Qur'onga amal qilish. Va rido bil qalil oziga rozi bo'lishlik. Va istidadun li yawmir rahil ketadigan kunga tayyorgarlik ko'rish. Uchinchisi nima edi? Oziga mana shu tasavvuf bo'ladi. Oziga rozi bo'lish, dunyo matohini oziga rozi bo'lish. Tasavvufda birodarlar ikkita bir unsur bor asosiy. Ustoz bo'ladi, pir va zikir bo'ladi. Boshqa oshcha narsa yo'q. Ustoz bo'ladi sizni fe'l-atvoringizni, xatti-harakatingizni, ahvolingizni ko'rib turib, sizga vazifa beradi. Kibriz ko'tarilib ketyaptimi? Boring, tahoratxonaga kirib, kessak maydalang. Haddingizdan oshib ketyapsizmi? Boring, jigar ko'tarib sotib yuring, qozi bo'lsangiz ham bozorda. Kibrizni sindiradigan narsani beradi, chunki doktorga borsangiz sizni kasalingizni ko'rib turib vazifa beryaptimi? Xuddi shunga o'xshagandek pir, ustoz. Sizning holatingizni, ruhiy holatingizni tuzalishiga sabab bo'lgan dorini beradi va zikrni beradi. Nimasi yomon buni? Ana shu oziga rozi bo'lishlik, birodarlar. Tasavvufni ustunlardan bittasi. Nimasiga rozi bo'lish? Boriga rozi bo'lishmi? Yo'q, oziga rozi bo'lish. Qozi Shayxul Islom Zakariya Ansori aytadi, tasavvuf bir ilmdir. U ilm orqali nafslarni poklash, axloqni yuksaltirish, insonning qalbini va jasadini obod qilishlik yo'li o'rganiladi. Shu ilm sababli abadiy saodatga yetiladi. Tasavvuf shunaqa ilm ekan. Biz mana mustaqil bo'lganimizga 300 yil bo'lgan bo'lsa, alhamdulillah robbil alamin, diniy bilimlarni o'rganishlikka yo'l ko'p, ma'ruzalar, kitoblar, masjidlarimiz, madrasalarimiz to'la. Mana bu Jabroil alayhissalom hadisdagi ikkita narsani ancha o'rgandik. Islomni, iymonni. Jasadimiz bilan qiladigan ibodatlarni islom o'rgatdi. Qanday qilib tahorat qilamiz, qanday qilib g'usl qilamiz, qanday namoz o'qiymiz, qanday haj qilamiz. Aqida ilmi bizga iymonni nima ekanligini o'rgatdi. Nimaga e'tiqod qilamiz? Rizq Allohdan, o'lgandan keyin hayot bor, jannat, do'zax bor. Bu birinchi ikkita ustunni ancha o'rgandik, ancha yutuqqa erishdik. Endi birodarlar, navbat mana tasavvufga keldi. Qalbni musaffoligiga. Nafs tarbiyasi. Ulamolar aytishadi, fiqhdan amallarni isloq qilish, nizomni, tartibni muhofaza qilish, hukmlardagi hikmatlarni ko'rsatish qasd qilingan. Fiqh ilmidan shu narsa maqsad qilingan. Xuddi tabobatda jasadni himoya qilish qasd qilingani kabi. Xuddi nahv ilmidan arab tilini isloq qilishni qasd qilingan kabi. Tasavvuf ilmidan qalblarni isloq qilish va Allohni yakkalash qasd qilingan. Mana ulamolarimizning tasavvufga bergan ta'rifi. Yana aytadi ulamolar, tasavvufning turgan bitgani hammasi axloqdir. Tasavvufning hammasi axloqdir. Kimning axloqi sening axloqingdan yuqori bo'lsa, uning tasavvufi ham seni tasavvufingdan yuqori bo'libdi. Maddin yo Rasululloh deb so'rashdi. Yo Rasululloh, din nima? Rasululloh aytdilar, husnul xuluq, go'zal xulq dedilar. Ro'parangizda turgan musulmon birodaringizning axloqi sizkidan balandmi? Demak, uni iymoni ham, taqvosi ham, tasavvufi ham sizdan balad bo'ladi. Ta'riflar juda ko'p ekan birodarlar. Yana aytiladi. Tasavvuf Allohning huzuriga olib boradigan yo'lni ko'rsatuvchi, botinni razliklardan poklovchi, uni turli fazilat bilan bezovchi bir ilmdir. Uning avvali ilm, o'rtasi amal, oxiri esa iste'dod, tug'ma qobiliyat, mavhiba deydi. Birodarlar, tasavvufning asosi qalbni, mana shu dunyoni, moddasini kirliklardan tozalash, Xoliqul Azim bilan bo'ladigan aloqani tuzatishlik. Demak, sufiy kim ekan? Mana shu narsani g'amida yurgan odam. Ichini, qalbini, nafsini nafsiy marazlardan, kasalliklardan poklashga harakat qilayotgan, Alloh bilan bo'ladigan muomalasini, aloqasini tuzatishga harakat qilayotgan inson ekan. Kofir ekanmi? Sufiy odam?
İnsan iki tanesinden ibaret ha. Değil mi? Ceset ve ruh. Nefs ondan ne? Biz iki tanesimiz mi, üç tanesimiz mi? Talleyler. Ceset ve ruh. Ya ki ceset, ruh ve nefs. Tasavvufta okumasız, kadın bilirsiniz bu insan ne demek, taşkil topkanını. Allah Teala Kur'an'da ruhga hitob qilgan bir ammatda ya nafsga hitob qilganmi? Nafsga? Nafs desa-chi, bizni xalqimizdan tushunadi. Xohish istaklarni nafsga tushunadi. Unaqa emas. Nafs bu siz. Bu men. Jasad kiyim. Nafs bu siz bilan men. Ruh mana shu jasadni harakatga keltiradigan quvvat. Biz nima ekanmiz? Ruh ekanmiz mi, nafs ekanmiz mi? Tushundinglar mi? Nafs degani sizlarda havoyi xohishlar, istaklar emas. Havoyi nafs deydi. Nafsning xohishi degani. Glavniy narsa nima ekan? Biz uchta narsamiz. Jasad, nafs, ruh. Ruh Alloh tomonidan berilgan energiya, quvvat. Fa iza nafaxtu fihi min ruhi faqau lahu sajidin. Qarang. Odam alayhissalom Alloh taolo haykal qilib yaratib qo'ydi jannatga. Nafsi ichida. Endi u nafsni va jasadni harakatga keltiradigan energiya, quvvat kerak edi. Allohning ruhidan kirdi. Qachonki men unga o'zimni ruhimdan kiritganimda unga sajda qilinglar dedi. Ruh bosh tomondan kirib keldi. Miya ishladi, ko'z ishladi, jannatni ko'rdi, ne'matligini bildi. Og'ziga keldi jon, tam bilish kerak. Endi oshqozoniga kelib turib ishtaha qo'ziganidan keyin hali oyog'iga jon bormasdan intirvardi. Endi xuddi shu ruhni Alloh taolo abratni olib qo'yadi. Oyoq tomondan chiqishni boshlaydi. Ruh chiqib ketadi, energiya o'chdi. Mana endi jasad nafs bilan harakatlana olmaydi, lekin nafs turibdi yana. Demak, biz birodarlar jasadmiz, nafsimiz, ruhimiz, uchta narsa bizmiz. Asosiy narsa nafs. Nafs bu jon. Jon. Jon nafsi bitta deb tushuning. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man. Mana nafs tarbiyasi. Jonga va uni raso qilib yaratgan unga fisqi fujurini ham taqvosini ham ilhom qilib o'rgatib qo'ygan zotga qasamki dar haqiqat uni poklagan kishi najot topdi va uni ko'mib xorlagan kimsa nomurod bo'ldi. Birodarlar, biz nafsimizni tarbiya qilgani, nafsimizni jilovlagani, nafsimizni isloh qilgani kelganmiz. Jasad u xizmatdagi narsa. Shuning uchun masjidga kirganda chiroyli namozxon bo'lib, chiroyli taqvodor bo'lib ko'chaga chiqqanda musulmonligingiz esdan chiqib qolayotgan bo'lsa, hali nafs tarbiyasiga yaqin kelmabsiz siz. O'zingizni dindor, sunnatga amal qilaman deysiz, musulmonlarni kofirga chiqarasiz, ulamolarni go'shini yeysiz. Demak, nafsingiz tarbiyasi umuman yo'q sizda. Tasavvuf deganda birodarlar, biz nimani nazarda tutyapmiz? Tushundinglarmi? Tasavvuf deganda nimani biz qasd qilyapmiz? Tushundinglarmi? Demak, nafsni poklash, qalbni isloq qilish, axloqni tuzatish. Va mana shu narsani uddasidan chiqsak, hadisda aytilgan ihson martabasiga chiqamiz. Allohni ko'rib turgandek ibodat qilishing. Garchi Allohni ko'ra olmayotgan bo'lsang ham, Alloh seni ko'rib turibdi. Shuni his qilib ibodat qilsang, ihson martabasiga chiqibsan. Ihson martabasiga chiqqan odamga kameraning keragi yo'q, uni kuzatib turgani. Ihson martabasiga yetgan odamga komissiyaning revizani keragi yo'q. Ihson martabasiga chiqib, birodi uyda xizmat qilayotgan ustaga uydagasini qarab turishini keragi yo'q. Chunki kim ko'rib turibdi uni? Shuni biz tasavvufda bilamiz birodarlar. Tasavvuf deganda shu narsani tushunamiz biz. Endi birodarlarim, siz buni tasavvuf deysizmi, ruhiy tarbiya deysizmi, ixtiyoringiz. Ihson martabasi deysizmi, ixtiyoringiz. Axloqiy tarbiya deysizmi, ixtiyoringiz. Biz buni tasavvuf deymiz. Dinimizning asosiy 3 ta rukuni aytilganda islom aytildi, iymon aytildi, ihson aytildi. Islomni bizga fiqh ilmi o'rgatadi. İmanını bizge, akide ilmi örgütadı, ihsanını
tasavvuf ilmi o'rgatadi. Ha birodarlar, har bitta qishloqda, har bitta millatda o'zini oqi qorasi bo'ladi degandek, tasavvuf ahlidan man deyotganlarning ichida ham adashganlari, xato ketganlari bo'lishi mumkin. Lekin o'shini ko'rsatib turib, yoppasiga tasavvufni kufr deyishimiz aqldan bo'ladimi? Nimaga aytayapman buni? Inson o'zi tanimagan, bilmagan narsasiga dushmanlik qilish bor-da tabiatida. O'qib o'rganib ko'r, birodar. O'qib o'rganib ko'r. Yo, o'qigan toqati yo'q. Undan ko'ra ona odamlar kufr dedi bo'lishi bilan ketaveradi. Mana men sizlarga endi İslom tarixida ko'zga ko'ringan ulug'larimizdan ba'zilarining ismlarini beraman. Tasavvuf egalari, sufiylar bo'lgan, mutasavvif odamlar bo'lgan. Juda ko'p. Men musulmonlarning ommasiga tanish bo'lganlarining ismlarini aytaman faqat. Hasan Basri tasavvuf egasi bo'lgan. Abu Hamid G'azzoliy Hujjatul Islom mutasavvif bo'lgan. Quddusni musulmonlarga fath qilib bergan kim edi ulug'imiz? Salohiddin Ayyubiy tasavvuf egasi bo'lgan. İstanbul'da fath qilib payg'ambarimizning hadisi uni ustida bashorati haq bo'lgan kishi Sultan Muhammad Fatih. Mutasavvif bo'lgan, sufiy bo'lgan. Mo'g'ullarni aynu jolib ma'rakasida mag'lub qilgan sultonlar. Ismlarini aytib o'ringlar. Sayfuddin Qutus, Sultan Beybars. Ularning ustozi Ibn Abdussalam. Bular hammasi mutasavvif bo'lgan, tasavvufni ushlaganlar. Mana shu tasavvufni kufr degan toifalarni qaraylarda, ummatga hech qanday foyda keltirgani yo'q. Mana shu tasavvufni inkor qilgan, shirk kufr deyishgan degan toifalar mazhabni inkor qilganlar. Bironta bir foyda, bironta fath-futuhot qilishgan emas. Faqat ummatni bo'lishlikka, ummat o'rtasiga rahna solishga sabab bo'ldi. Tarixni qaranglar, ko'zga ko'ringanki futuhotlar bo'lgan, katta g'alabalar, natijalar bo'lgan, orqasida shu g'alabaning orqasida mutasavvif olimlar bo'lgan, mutasavvif oliflarning shogirdlari bo'lgan. Jaloliddin Rumiy mutasavvif bo'lgan. Ibrohim Adham, Fariddin Attor, Ahmad Yassaviy, Bobo Rahim Mashrab. Bu yurtdagi odamlarda hammasi mutasavvif bo'lgan. O'rta Osiyoda yashab o'tgan musulmonlarning hammasi tasavvuf ilmini ushlagan. Tasavvuf ilmining maqsadi qalbning musaffoligi. Jabroil alayhissalom Muhammad alayhissalomdan savollarni so'radi. Biz zikr qilgan hadisda. Ana shu hadisda 3ta asos aytildi. İslom, iymon, ihson. Demek ihson dinimizi shak shubhasiz muhim asoslardan bittasi ekan. Bu mavzu shunchalar muhim ediki, Jabroil alayhissalom odam suratida kirib, bitta-bitta so'rab o'rgatyapti. O'zi bilgan narsani so'rab javobini eshityapti, eshitib olinglar. Sizlar bilishinglar kerak bo'lgan narsa deyapti Jabroil alayhissalom. İslom birodarlar toat va ibodat, iymon nur va aqida, ihson muroqaba va mushohada. Ya'ni Alloh taoloni ko'rib turgandek ibodat qilishing, garchi ibodat qila olmasang ham Allohni ko'rib turgandek, Alloh meni ko'rib turibdi ibodat qilishing. Ihson qanday martaba? Ihson har bir ishni vijdonan xolis niyat bilan bajarish degani. Ihson har bir ishni o'z o'rniga, o'z joyiga qo'yish, maromiga yetkazish degani. Ihson degani ishni sifatiga mas'ul bo'lish degani. Ihson degani har bir amalni, har bir harakatni, hatto har bitta niyatni Alloh meni ko'rib turibdi degan komil ishonch bilan qilish. Ihson degani İnsan hiç kim yo'q joyda yolg'iz qolganda ham Allohdan qo'rqadigan darajaga yetish degani. Agar inson Alloh meni ko'rib turibdi degan qat'iy ishonchda bo'ladigan bo'lsa, bu odam ham yo'q zo'r bo'ladi. Yolg'on ham gapirmaydi, tarozidan ham urmaydi, g'ilofatchilik ham qilmaydi. Chunki kim ko'rib turibdi? Alloh ko'rib turibdi. Muhammad Siddiq al-G'immori aytadi, kim mana shu ihson maqomidan xoli bo'lsa, dinning asosiy rukunidan birini tark qilgan bo'ladi. Shuning uchun shubhasiz uning dini nuqsonli bo'ladi. Tasavvufni, ihsonni inkor qilgan, rad qilgan birodarlarimizni axloqiga e'tibor berib qo'yinglar-da. Tasavvufni, ihson martabasini tan olmagan, inkor qilgan odamlarni ajratadigan bitta belgisi axloq xunuk bo'ladi bulardi. To'g'atmaydi birodar. Kibrli bo'ladi.
hammaga tevadan qaraydi. Banda islom va iymonni tuzatib olgandan keyin deydi bu olim. Diqqat qilishi zarur bo'lgan birinchi narsa ihson maqomi martabasi. Tasavvuf, tariqat aynan shunga da'vat qiladi. Musulmon bandani zimmasiga yuklatilgan ishlar ikki qismga bo'linadi. Birinchisi zohirga tegishli ishlar, ikkinchisi botiniga tegishli ishlar. Zohirga tegishli ishlar bu nima bu? Namoz, roza, zakot, haj, jasadimiz bilan qiladigan ish. Endi botiniga tegishli ishlar qaysilar? Shirk, riyo, xo'ja ko'rsin, kibr, sum'a, hasad, mana shu narsalar. Buyruqlar bor, qaytarg'ilar bor. Buyurilgan ishlar farz ishlar, qaytarilgan ishlar harom ishlar. Demak, insonni qalbiga tegishli bo'lgan ishlar ham ikkiga bo'linadi. Buyruq va qaytarg'ilar. Buyruq nima? Inson qalbi bilan Allohga ishonish kerak. Qiyomatga ishonish kerak. Farishtalarga ishonish kerak. Qiyomatga, hisob-kitobga. Ixlosli bo'lish kerak, tavakkul qilish kerak, rostgo'y bo'lish kerak. Endi qalbi bilan qilishi mumkin bo'lmagan ishlar qaysilar? Kufr, nifoq, kibr, riyo, hasad, ujub. Birodarlar, jasadning amallari ham muhim, qalbning amallari ham muhim. Ikkalasi ham muhim, lekin qaysinisi muhimroq? Qalbniki. Chunki siz jasadingiz bilan qilayotgan ibodatlar juda ham chiroyli bo'lsa, sunnatga muvofiq bo'layotgan bo'lsa-yu, ammo qalbda riyo yoki xo'ja ko'rsin bo'lsa, bu amalingiz qabul bo'lmasligi ma'lum. Ixlos bo'lmaydigan bo'lsa qalbingizda qilayotgan amalingiz riyo bo'ladimi? Qiyomatda nima qiladi? Alloh taolo jahannamga birinchi bo'lib tashlaydigan 3 ta odam kim ekanligini Rasululloh aytganlar hadislarida. Jahannamning tutantirig'i bular. Bittasi olim edi. Bittasi sahovatli, xayr-ihsonli boy edi. Bittasi jihodda shahid bo'lgan shahid edi. Uchalasini olib keldi. Uchalasining ham zohiriy amallari zo'r. Jasadi bilan qilgan amallari zo'r. Bittasi ilm bergan, bittasi ihson qilgan, bittasi jihod qilgan. Lekin qalbidagi holati chatoq edi bulardi. Bularni bu qilgan ishidan maqsadi Allohning roziligi emas edi. Qalbi chatoq edi, nafsi chatoq edi. Shuning uchun uchalasini jahannamga tashlab bo'ladi dedi. Qaytarib aytamiz. Jasadimiz bilan qiladigan ishlar bor, dinimiz buyurgan, qalbimiz bilan qilishimiz kerak bo'lgan ishlar bor. Ikkalasi ham muhim, lekin eng muhimi qalbdagi. Agar bandani qalbi tuzalmaydigan bo'lsa, riyo, sum'a, xo'ja ko'rsinga o'xshagan ayblar bor bo'ladigan bo'lsa, zohiriy amallarning unga foydasi tegmaydi. Bas kim Parvardigoriga ro'baro bo'lishdan umidvor bo'lsa, u holda yaxshi amal qilsin va Parvardigoriga bandalik qilishda biron kimsa unga sherik qilmasin. Ya'ni qalbi ixlos bilan bo'lsin. Shuning uchun Muhammad sollallohu alayhi vasallam mana shu nafsni, qalbni tarbiyasiga qattiq e'tibor berishlarini xohlagan sahobalardan. Aytganlar: "Ala inna fil jasadi mudghatan idza salohat salohal jasadu kulluhu." Ogoh bo'linglar. Insonda jasadda bir parcha go'sht bor. Agar u tuzalsa, jasad tuzaladi. Agar u bir parcha go'sht buzilsa, jasad buziladi. Ogoh bo'linglar, u parcha go'sht qalb. Nafs tarbiyasi, qalb tarbiyasi, akalar tasavvuf ilmini ishi. Shuning uchun insonning salohiyati birodarlar, nimaga bog'liq ekan? Botiniy salohiyatiga bog'liq, zohiriy salohiyati. Innalloha la yanzuru ila ajsadikum va la ila suvarikum. Rasululloh aytadilar, sizlarning jasadingizlarga ham, suratingizlarga ham qaramaydi Alloh. Valakin yanzuru ila qulubikum. Qalblaringizga qaraydi. Shuning uchun birodarlar, insonni isloh bo'lishining asosi qalbni isloh bo'lishligi. Jasadini har qancha isloh qilsin, agar qalbi isloh bo'lmagan bo'lsa, bu inson tuzalgan inson deyilmaydi. Tasavvuf aynan mana shu jabhani, qalb tarbiyasini rioya qiladi. Tasavvuf ilmi qalbni pokiza bo'lishga yetaklaydi. Endi qalb pokiza bo'lsa yutdingiz birodar. Astagfirullah. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atalloha biqalbin salim. U kunda dedi Alloh taolo. Molu davlat bola chaqa foyda bermas. Magar Alloh huzuriga toza dil bilan kelgan kishilarga yana foyda berur.
İmam Celaluddin Suyuti aytadi, kalp haqidagi ilim uning kibir, hasad, ujub, riyoga o'xshagan kasalliklari haqidagi ma'rifatni, ilmni İmam G'azzoli farzi ayn degan deydi. İmam Suyuti aytibdi ki, mana shu ilmni İmam G'azzoli farzi ayn degan deb aytadi. Banda zohirini tuzatsa yo qalbini tuzatmasa, qalbining ishi bo'lmaydigan bo'lsa, bu insonga bu qilgan amallari foyda qilmay qolishi mumkin. Shuning uchun birodarlar, qalbini tuzatmasdan turib, jasadiningla tuzatayotgan odam kimga o'xshaydi? Badani kir, mag'arz, badbo'yit bo'lib, achib bijib ketgan oppoq kiyimlarda, yangi kiyimlarda kiyib olsa, nima bo'ladi bu odam ahvoli? Bir pasda hidi chiqib ketadi-da. Masjidga yugursangiz u, tasbihda yugursangiz u, g'ibatda badbo'yi chiqib turgan bo'lsa, kibrda sassig'i ust chiqib turgan bo'lsa, demak, ichkarida kasallik yetarli ekan birodarlar. Ana ular undek, mana ular bunday deb, fosiq, kofir deyishga tili chaqqon bo'layotgan bo'lsa, musulmonlarga nisbatan qalbida adovat turgan bo'lsa, bilinki, mana shu odam payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam talab qilgan holatda bo'lmagan ihson martabasidan, tasavvuf ilmidan, ihson maqom martabasidan bebahra inson ekan. Alloh azza va jalla mana shu dinimizni asosiy 3ta rukuni sanalganda bittasi hisoblangan ihson martabasiga yetishlikka o'zi tavfiq bersin. Tasavvuf ilmini o'qib o'rganishlikka Alloh taolo muvaffaq